turkiyaning chankala провинциясты yuz bergan silkinishdan o'n bitta Сілкеніш күті 5 kuchi beshu ondan uch ballni ko'rsatgan үйүм кулады эми мен көчөдөгү адаммын учурда біз ең қатты жабырқаған айылда турабыз мындан 40 ашуун ашын жайлар талкаланыптыр бактыга жараша жабыркаган жарандар жоқ. Болғаны беш адам жеңіл жарааты менен zilzila markazi egey dengizining janubiy qismidan qirq besh chaqirim olislikda aniqlangan silkinish kuchi ayvajik shahriga yaqin qishloqlarda sezilgan aholi yashagan uylariga qaytishdan xavotirlanishmoqda биринчи силкинүү болгондо таң эми гана аткан эле аябай коркуп кеттим ичкериге кирип көргүлө аябай коркунучтуу көп жаракалар бар hukumatdagilar vaziyatni kuzatuvga olib qutqaruvchilar guruhini yuborishganini xabar qilishdi shuningdek hukumat boshpanaga muhtoj fuqarolarga vaqtinchalik yashash uchun chodirlar berishga ham tayyor ta'kidlab o'tsak ayvajida bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yili ham zilzila bo'lib o'n yetti ming kishi halok bo'lgan edi